Cobalt avtomobili sotiladi. 2019-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka 115 million so'm aytilyapti. 4-chi pokolenya metan o'rnatilgan. Avtomat korobka. Kraskalari toza. Saka diski taqilgan. Balonlari ham yangi. Avtomat korobka ichlari polni radnoy. Probega qancha bo'lgandi bu? 50 000 km yurgan probega. Nomer nechi qo'yamiz? Nomeri yechilgan. Telefon nomeri 90'lik 522 22 23.